Assalomu alaykum, assalomu alaykum, onajonlar, xolajonlar. Qaranglar, ustimdagi ko'ylagimni. Mana bularni qaranglar. 150 mingdan, 150 mingdan shunaqa asal fasonda asal ko'ylaklarimiz keldi. Materiali yaxshi, турецкий bilmando штапель, opalar. Bo'lsa bo'lsin, sizlarga bo'lsin deb o'zimizga ravo ko'rgan asal ko'ylaklarimizni sizlarga ham zo'r скидка da qo'yib qo'ydik. Mana buni gullarini qaranglar. Tomosha qiladigan gullar, opalar. 150 mingdan, 48 dan 58 gacha. Расцветка larni olib keling, operatorimiz. Mana shunaqa asal расцветка larda mana bu pirpiralarini qaranglar. Mana bu rangga qaranglar. Hammaga sevimli bo'lgan o'sha mashhur бежевый. 150 mingdan, 48 dan 58 gacha asal ko'ylaklarimiz. Sharifimmi? Sharifim 20 mingdan, opajonlar. 20 mingdan shunaqa shariflarimizni 37 xil расцветка da olasizlar ko'ylaklarimizni, 4-5 расцветка si bor. Tez kelib olinglar.